Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz siz bilan Buxoro shahar texnologik instituti ro'parasida 7 qavatli g'ishtli uyning 4-qavatli 2 xonali uyini ko'rib o'tamiz. Ushbu uyimiz to'liq avtorskiy proyektda ta'mirlangan bo'lib, eshikdan kirish qismi bo'lib prixoj qo'yilgan hamda bu tomonda fotoaboy qo'yilgan. Xorij atmosferasini berib turadigan fotoaboy. Oyoqdagi to'liq laminatlangan eng sifatli gilamlardan to'shalgan. Bu yer birinchi xonamiz, yotoqxonamiz. Mehmonxonamiz, oshxonamiz hamda sanuzli xonamiz. Uyimizni mehmonxonadan ko'rishni boshlaymiz. Yaxshi zakaznoy MDF eshiklar high-tech stilda qilingan. Birinchi xonamiz mehmonxona bo'lib, to'liq yumshoq mebel bilan jihozlangan, jurnalli stol qo'yilgan. U tomonda kichkinagina balkonchik ham mavjud. Pardalar ham ilingan. Imer brendidan konditsioner ham mavjud. Bu yerda kichkinagina balkonchikimiz ham mavjud. Uyimiz turistga отопление bilan isitiladi hamda bu tomonda TV zona, televizor qo'yilgan hamda podstavka ham qo'yilgan. Natijnoy potolok hamda chiroyli qandillar ham ilib qo'yilgan. Uyimiz 65 kvadrat metr tashkil qilgan holda sotilmoqda. Hali bu uyimizda hech kim yashamagan. Undan tashqari bu yer ikkinchi xonamiz yotoqxona bo'lib, yotoqxona mebellar bilan to'liq jihozlangan. Hattoki matraslarni salofanigacha olinmagan. Uyimiz yappa-yangi hamda bu tomonda g'isht bilan dekoratsiya ishlari olib borilgan. Aboylari esa eng yaxshi mo'sh aboylardan bo'lib, gulli uzorlik aboylar tanlangan. Barcha jihozlar bir-biriga kombinatsiya qilingan. Endilikda oshxonamizni ko'rib o'tamiz. Oshxonamiz to'liq oshxona mebellar bilan jihozlangan. Gaz plitasi, vытяжка, rakvina, Artel brendi muzlatgich ham mavjud. Bu tomonda duxkonturni isitish tizimi hamda bu yerda siz o'tirib ovqatlanishni zona ham qilishingiz mumkin. Uyimiz kengina, kattagina bo'lib, sanuzli xonasi to'liq kafeltelgan, vanna, rakvina, unitaz barchasi mavjud hamda ariston ham o'rnatib qo'yilgan. Endilikda uyimizni manzilini aytib o'taman. Manzilimiz Buxoro shahar texnologik instituti ro'parasidagi 7 qavatli g'ishtli uyning 4-qavatdan 2 xonali uyini ko'rib o'tdik. Ushbu uyimizda domimizda elitli liftlar o'rnatilgan. Agar sizga uyimiz yoqqan bo'lsa, bemalol quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.